PUBG Mobile ofitsial turnirlar uchun 365 kun тренировка, 4-kun. Bugun sizlar bilan birgalikda mana bu WAV kartadagi zonalarni o'ynab ko'ramiz. Bo'lmasa A zonadan boshlaymiz. Bu zonaning mana bu yerda o'ynash orqali biz o'zimizning reaksiyamizning tezligini oshirishimiz mumkin. Mana bu yonda nimalardir yuribdi deyishlari mumkin. Bu narsalar bizni прицелimizni to'g'rilashga yordam beradi. Ya'ni mana bunday. Bu yerda ko'pchilik yangi игрок larning kasalligiga davo bo'ladigan joy ham bor. Ya'ni mashinadagi odam tushirib qo'yish uchun mana bunday narsalar. Bularni otib biz тренировка qilishimiz mumkin. Ko'rishlaring mumkin, men bizonda 50 ta o'qda bitta odam tushirib qo'ydim. B zonaga kirganimizda bizning yonimizda tosh bo'lar ekan. Mana bu uylarning ichida esa mana bunday nuqtalar bor. Bu nuqtalarni otish orqali biz o'zimizning прицел imizning aniqligini oshirishimiz mumkin. Ya'ni зажим otib turgan paytlaring прицел qimirlab ketmasligini oldini olish uchun bu kartani men sizlarga tavsiya beraman. C zonamizga keladigan bo'lsak, C zonamizda biz mana bu метка larning orqasidagi mana bu to'rtburchaklarni paqillatishimiz kerak. Buni nima foydasi bor deganlaring uchun bu метка eshik. Eshikning ortida esa odam. Ya'ni bilsalaring kerak, turnirda ko'pincha bo'lib qoladi, eshik, eshikning ortida odam bo'ladi. Lekin qanday otib kirishga bilmaysizlar. O'shanda bir yo'l eshikni buzib, odamni otishni o'rganamiz bu kartada. Agarda video foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang.